hech shart emas muxlisga. Ming hunarga bo'lma boy, omad kelsa bir gapga sahnaga chiqar gadoy. Shart emas uncha qiynalish. 1000 so'm bering degin bas, kimdir bersa yo'nalish, boy bo'lishing hech gap emas. Mayli boshqa gap gapir. Gaping chiqsin trendga, yosh bola bo'l yo kampir chaqirishar Toshkentga. O'ylamayin bosaver. Mayli degin payzilla, O'zbekiston buyuk de yo aradey vazilla. Rost menda yo'q hasad. Barin bersin omadin, bir iltimos ayollar ko'z qilmasin qomat. O'zligimiz yo'qotmay, jar soling bu olamga, havas qiling tosh otmay. Viyu viyu xolamga. Trendlar bor bo'lsin.